Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Mana Istanbul shahrida xalqaro kongressda 3 kun davomida qatnashib kelmoqdamiz. Bugun 3-kun Regen klinikasida turli yo'nalishdagi doktorlarimiz amaliyotlarda turli davo usullarini ko'rsatib kelishmoqda. Ushbu amaliyotimiz dermatokosmetolog doktor tomonidan amalga oshirilmoqda. Ular Amerika Qo'shma Shtatlarining Celgene kompaniyasidan keltirilgan maxsus eksozom preparatlari orqali sochlarni to'kilgan joylariga ukollarni yuborishmoqda va natijalarini so'ngra sizlar bilan bo'lishamiz.